Fakt 24'da yaşlı energetika mavzusu. Malum ki, mamlakatımızdaki yirik elektr stansiyalara negizde oz ihtiyacı uchun fotoelektr stansiyalar qurmoqda. Bu avvalo energiya ishlab chiqarishga yo'naltirilgan tabiiy resurslarning tejalishi orqali atrof muhit musaffoligini saqlash, qolaversa ortgan energiyani tarmoqqa sotish imkonini beryapti. Xususan To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida ham o'z ehtiyojlari uchun foydalanish maqsadida quvvati 1 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi foydalanishga topshirildi. Natijada elektr stansiyasida yiliga qo'shimcha 1.9 million kilovatt taqsim soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Buning evaziga yiliga 500 ming kub metr tabiiy gaz iqtisod qilinishiga erishiladi. E'tiborlisi, korxona o'z ehtiyojidan ortgan elektr energiyasini hududiy elektr tarmoqlarga shartnoma asosida sotmoqda. 2023-yil 16-fevraldagi 57-prezident qarorini kelib chiqqan holda issiqlik elektr stansiyalari aksiyalar jamiyati muqobil energiyalarni rivojlantirish dasturi amalga oshirilib kelmoqda. Jumladan 1,5 yillik sarhisobi bo'yicha tizim korxonalari bo'yicha issiqlik elektr stansiyalarida quyosh panellari 9000 kilovatga teng o'rnatilgan bo'lib va o'z ehtiyojlariga sarflanmoqda. Bundan tashqari, kecha kunduzda To'raqo'rg'on issiq elektr stansiyasida quvvati 1000 kilovatga teng bo'lgan quyosh panellari o'rnatilib, o'z ehtiyojlariga sarflanmoqda. Shuningdek, hududiy elektr tarmoqlari bilan shartnoma tuzib, shartnoma asosida o'z ehtiyojlaridan ortgan elektr energiyani hududiy elektr tarmoqlariga sotmoqda.